Barchangiz kelganlar, assalomu alaykum. Sizlar bilan Bek Buxoro kanalining admini men aytib berganiz. Obunachilar, bugun videomiz Buxoro avtomobil bozoridan. Falon. Kobalt avtomashina narxlarining birinchi qismi bo'ladi. Avtokuniga yakshanba kun sanasi esa 3 noyabr 2024 yil. Bizni musofir yurtdan yurib ko'rayotgan aka-ukalarimiz, oltin boshingiz omon bo'lsin, oila va yaqinlar bag'riga sog' salomat kelsin. Hammalaringizga nasib bo'lsin deb qolamiz. Xo'p, Kobaltlarning birinchi qismi, xo'sh, narxlari anchagina ko'tarib qo'ygan, qimmatlab qo'ygan. Ola deganlar, harakat qilinglar, xudo xolasa qimmatlamasdan olishga. Qo'yib. Xudo xolasa bugun harakat qilamiz, sizlarga chiroyli videolarni tayyorlashga. Instagram kanalimizga o'tib obuna bo'linglar, u yerga ham holati yaxshi bo'lgan, narxi arzon bo'lgan avtomashinalarni chiqarib boramiz. Xullas, YouTube kanalimizga xudo xolasa 400 ming obunachi bo'ldik. Bu yo'g'iga ham qo'llab-quvvatlaysizlar, podyashka qilasizlar desam degan umiddaman xudo xolasa. Xullas, Kobaltlarning birinchi qismiga marhamat. Bek Buxoro kanalining aziz obunachilari, Moskva va Moskva oblastida yashovchi aka-ukalarimiz diqqatiga. Chegaraga borib kelmoqchimisiz, musofirdan qaytmoqchimisiz, ko'rib turgan Jack M3 va Captiva avtomashinalarimizni taklif qilib qolamiz. Komfort holatda borib kelmoqchi bo'lsangiz, adresingizdan adresgacha olib borib qo'yiladi. Xullas, yukim bilan yurtga qaytaman degan akalarimiz uchun ham zo'r imkoniyat. Ko'rib turgan avtomashinalarimiz O'zbekiston Buxoro nomerda. Haydovchi akalarimiz ham Buxoroning farzandi. Bek Buxoro kanali sizlarga tavsiya qiladi, ishonchli komfort texnikada uzog'ingizni yaqin qilish maqsadida ko'rsatib o'tyapmiz. Barchalaringizga taklif qilib qolamiz. Ekranda telefon nomerlar. Bek Buxoro kanalining aziz obunachilari, sizlarga Bek Buxoro kanali kerakli bo'ladigan reklamalarni ko'rsatishga davom etamiz. Tashkent Motors kompaniyasi endilikda ko'rib turgan ekologik toza elektromobillarni keltirishni yo'lga qo'ygan. Xo'p, xullas, siz bu yerdan o'zingizga yoqqan, xohlagan elektromobilni 1 soat ichida kelib, naqd pul bilan xarid qilib ketishingiz mumkin. Kanalimiz nomidan kelib xarid qilmoqchi bo'lgan obunachilarimizga esa kompaniya tomonidan chegirma bonuslar qilib beriladi. Har doimgidek promokod Bek Buxoro. Qani videoga marhamat. Mana sizlarga Kobaltda qatordan ko'rsatishga boshladik. Hafta kuniga yakshanba, kun sanasi esa 3 noyabr 2024-yil. Birinchi avtomashinamiz mana shu. Ko'rib turgan JK2 Kobalt avtomashinamiz. Kobalt JK2. Xo'p, 4-inchi pakalini metan, ABS-ni bor, konditsionerlari bor avtomashinamizni. Xo'p, diskasi Euro diska, balonlari, holatlari ajoyib. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, oynalar knopkada, chuqur kiydirilmagan. Yurgani 90 ming korobka mexanika audio sistemalari bilan birgalikda. Polik tashalgan. Avtomashinaning orqa o'rindiqlari. Xo'p, mana. Zapas qilib tushgan ekan, germetikalari. Metan. Mana. Xo'p. Yil nechi buni? 20 ga 21. Xo'p, 2020 ga 21, yurgan 90 mingta, kraskasi toza. Narxini nechib so'rayapmiz? 10600. 10600 so'ralishi kelishiladi metan gazda. Metan 4-inchi pakalda. Aha, 10600 dan arzon qilamiz. Telefon nomeringizni ayting. 93lik 689 0240. Kimga kerak bo'lsa, marhamat aloqaga chiqasizlar. JK2 Kobalt avtomashinamiz. Biz mana shu ko'k Kobalt avtomashinamiz. Xo'p. Korobka nima? Konditsioner yo'q, ABS yo'q, 3-chi pakalini metan avtomashinamiz motor holatlari. Diska Euro diska, balonlar holati zo'r. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, oynalar knopkada, chuqur kiydirilgan, korobka mexanika audio sistema bor. 183 ming yurgan. Xullas, oynalar ruchnoy bo'lgan ekan, mexanika qilingan. Balon kumushli. Pastki zapaskalar yangi ekan. Xo'p, yili 2000. Yili nechi buni? Yili 2014 pastki. 14, yurgan nechta buni? Yurgani 180 ta. 180 mingda. Kraskasi? Kraska, shu kapotda, krelda pishnochasi bor ichiga. Aha, narxchi?
Nafi 7600. Söyleniş 7600 kilişiler. Ha, obunaçlardan çıksak kilişli veririm. Nasıl? Telefon numarı zaten. 91'lik 821 3162. 91'lik 821 3162. 3162. Kimge mağul gelse merhamet. Alakaya çıkasılar. Obunaçlaka Cobalt'ın mekanikasından söylegeller dikkatige. Ok rengdeki Cobalt. Holatı zür. Hüp. Kondisyoner. ABS bor, yoqilg'isi benzinda. Diskalar Euro diska, balonlar. Holatlar zir, shuna izolyatsiya bo'lmagan. Oynalar, knopkalar. Shol kiydirilmagan, korobka mexanik audio sistema 65 ming yurgan. 65 ming yurgan. Damkrat balon kluz zapaskalar tushmagan. Germetikalari bilan turibdi. Hop hop. Aka. Aka yili 2020. Yurgani? Yurgani 65 ta nalonli. 65 ming ta. Kraskasi? To bamperga chiradmi? Bamperga chiradmi? Narxini nechta so'rayapmiz? Narxini 11 ming deymiz, birini kam qilib beramiz. 11 mingdan birini o'tib beramiz. Qayerga? Barakasiga birini o'tib beriladi 11 dan. Xullas Gidralı böyle ha? Ömber aytilışı kelişiladı. Telefon numarı zaten ya? 99'lik 505 99-93. Kimge makul kese merhamet alakaya çıkasın. Bana. Bana şu idealin holatdaki Cobalt. Hıv, bana aiz dobuna çıkasın. 24 Cobalt şöyle geldi dikkatli ya. Kuzuf 25. Tek pasaport 24. Xo'p, konditsioner, ABS bor. Mana motorlariga e'tibor beramiz. Yoqilg'isi benzin. Zavodskoy diska balon. Mashallah, moyka bo'lmaganmi deyman aka? Salondan qanday kelgan bo'lsa, xuddi o'sha holatda turibdi. Oynalar, knopka. O'rindiqlarga chiqol kiydirilmagan. 92 km korobka avtomat audio sistemalari bor. Xullas, mana avtomashinamizning umumiy ko'rinishlari. Yangi 24 ga 25. Uşu kuzuf 25 bögen. Bana. Koy baka kilin. Yili 2024 ke 25. Tek pasport 24 bölgede kuzuf 25. Yürgen 92 kilometre yangi numa. Cobalt. Narxini hiç kuleyin buna. 13200'ge veriyor oramız. 13200'ge baraka belada nasıl mesela? 13300 diyorumuz 200'ge veriyoruz. Takalgan 13200. Telefon numarı zaten. 94'lik. 113. 0080. Kimge makul gelse merhamet alakaya çıkasla. Bana sizlere egelerden Cobalt avtomaşinasından devam etmemiz. Cobalt egelerden söyle gelin dikkatli. 4. Paganini metan, kondisyoner. ABS bana. Ulas. Avtomashina egalaridan peshki tumanli mashinasi diska saka diska razmer 16 balonlari yangi shuna izolyatsiya bo'lmagan oynalar knopkada chiqol kiydirilmagan ninolim tashalgan yurgani 170 ming korobka mexanik audio sistema bor bagajini ochinglarmi-da oching bagajni xo'p avtomashinamizni mana umumiy ko'rinishi metan gaz запаски. Хўп, ака, йили 2019. Юргани 170 мингда. Краскаси тоза. Нархини нечи пул сўраяпсиз? 10.5. 10.5 сўраяпсиз. Бўлишми? Тақалган жойи. Kelishiladi. Telefon numarangizni ayting. Telefon numarangiz qayerda bo'lsin? Ay, mana shu. 91lik. Hozir, hozir. Telefon nomer 91 kodlik. Ayting. 980. 980. 75. 75. 57. Kimga ma'qul kelsa marhamat, aloqaga chiqasizlar. Cobalt'dan davom etamiz. Cobalt oq rangdagi. 4-pakalini metan, ABS, kondisyoner,
motor holatları, diskes, euro diske, balonla holatları, yangi şuma izolatsiya bo'lmagan oynalar knopkada chuqur kiydirilgan, dinolim tashalgan, korobka mexanik audio sistema bor. 100 mingta yurgan ekan aka. 100 mingta yurgan. Bagajni qayerda ochasizmi buni? Bagaj qismini. Xo'p. Damkrat, balon ključ, zapaskalar tushgan ekan. Germetikalari bor. Metan. Xo'p. Avtomashinamizning umumiy ko'rinishi. Kraskasi qanaqa? Kraska radno, yili 2000? 2019-yil. 2019-yil, yurgani 100 000 km. 100 000 km. Narxi nechi pul? 10600 bu. 10600 so'rayapsiz, kelishamiz. Kelishib bitirib beramiz. Telefon nomeringizni ayting. 93 bilan. 93lik. 689. 689. 0240. 0240. Kimga ma'qul kelsa, marhamat, aloqaga chiqasizlar. Qo'y, mana sizlarga Cobalt avtomatdan so'raganlar diqqatiga, Cobalt avtomat. Avtomashinamiz ABS 4-inch pakalini propan konditsioner avtomashinamiz yangi ekan aka 6000 tami diska o'zining radio diskasi balonlari ham yangi shuma izolatsiya bo'lmagan oynalarimiz knopkada o'rindiqqa chuqur kiydirilgan 6545 km yurgan korobka avtomat audio sistemalari xullas yangi mashina ekan dinolim qilingan ekan yaxshi ochman kerak yo'q aka yangi mashinku 6000 ta yurgan apkatkadan chiqqan. Xo'p, yurgan 6000 ta kraskasi radnoy narxi nechi pul buni aka? 12900 beramiz. 12900 taqalgan joyi. Taqalgan. Aha, telefon nomeringizni ayting. 94 bilan. 94lik 329. 329. 20000. 20000. Kimga ma'qul kelsa, marhamat. Buxoro shahrimi? Buxoro shahri mashinasi. Xo'p, mana sizlarga aziz obunachilar, Cobalt'dan davom etamiz. Cobalt avtomashinamiz konditsioneri bor, ABS bor, 3-inch pakalini metan gaz avtomashinamizga. Diska Euro 15, balonlari holati zo'r. Shuma izolatsiya bo'lmagan oynalar knopkada, chuqur kiydirilmagan korobka mexanik audio sistema bor. 65 000 yurgan. Xo'p. Mana. Metan gaz, damkrat balon ključları. Mana. Xo'p, xo'p aka. Xo'p, yili 2000 nechi buni? 21. 21 yurgani 65 000 ta. Kraskasi radnoy. Narxi nechi pul? 10800 kelishi bor. Xo'p, so'ralish 10800 aytilishi kelishilar, ha? Nasıl bo'lsa telefon nomeringizni ayting. 91lik 246 1777. 10000 qancha? 10800 so'ralishi kelishiladi nasıl bo'lsa. Xo'p, mana siz do'bunasiz, sizlarga oq rangdagi Cobalt, Ravon brenddagi Cobalt'dan davom etamiz. Konditsioneri bor, 4-inch pakalini metan ABS. Xo'p. Diska, saka diska, balonlarimiz holatlari zo'r. Shuma izolyatsiya bo'lmagan oynalar knopkada o'rindiqqa chuqur kiydirilgan polik tashalgan korobka avtomat audio sistema bor 85 000 yurgan. Kraskasi yo'q. Kraska yo'q. Xo'p, umumiy ko'rinishi. Metan gaz. Damkrat, balon ključ. Mana. Xo'p, yil nechi buni? 19. Kelgan uka? Xo'p, yili 2000? 19. 19 yurgani 85 000. 85 000 ta. Kraskasi? Top toza. Toza. Narxi nechi pul? 11 deymiz, kelishtirib beramiz. 11 ga kelishtirib beramiz nasib bo'lsa. Tezegon joy zo'r. Telefon nomeri? 90lik. 90lik? 083. 083. 19. 19. 99. 99. Kimga ma'qul kelsa, marhamat, aloqaga chiqasizlar. Cobalt. Xo'p, mana sizlarga aziz obunachilar, Cobalt'dan davom etamiz. Cobalt avtomashinamiz. Xo'p, pozitsiya birmi aka? Birinchi pozitsiya, 3-inchi pakalini metan motor holatlari. Narxi arzonmi? Ha. Yengilidan diska euro, balonlar holati zo'r.
Şu meyzeletse bir mega oynalar ruçun oy, çol kiydirilgen, nin oğlum taşalgen, rezine taşalgen, karaoke mekanik, monitor 87 bin maka? 81 bin. 81 bin. 81 bin yürügen. Hop. Orka yük honası. Zapaskan, uyga taşalgen. Bora aga zapaskas. Beri varamız. Ön tamon, iki değişik pastaya kraskası bor. Yili 2000. 13 yürügeni. Yürügeni 81 bin. 81 bin tan. Narhı? Narhı 7200 dedik, geliştirir bir an. 7200'den geliştirir bir zaman kılıp bir adına mesela. Telefon numarı zaten. 91 bin. 91 bin. 447. 447. 29.09. 29.09. Kimge makul kesem arkamat, alakaya çıkasla. Kobold. Koy bana kinga avtomaşinamız Cobalt avtomaşinamız ok rangdagi avtomattan süregeller dikkatige 4 inç pakalini metan abres bor kanzaneri bor motoru işlap durupta hop diskası saket diske balonları holatları zor şuna izolatsiya bo'lmagan oynalar knopkada o'rindiqqa chiqollar kiydirilgan polik tashalgan korobka avtomat audio sistema bor hop 154 000 yurgan aka bagaj ochasimmi Hop. Mana. Ben işlerim ha. Mana dam kral dam bu işler. Havası bol zapas kena. Girmet kena. Meton. Ya ne kaka bro. Hop. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Hoş geldiniz. Sağ olun. Sağ olun. Hop. Yili 2000. Yili 2019. Yürgeni 154 bin ta. 2019 154 bin ta yürgeni kraskası kanay. Polnar abla. Polnar abla. Karnınızda ya borfanım. Karnınızda kraskası bu. Narkını hiç mi söylüyoruz? Narkını bunu 10700 diyorsunuz. Kilistere veriyoruz. 10700'den arzu okulup kilistere. Veriyoruz nasıl mesela? Telefon numarı zaten. 33'lik. 689. 0240. 0240. Kimge makul güzel markamat. Alakaya çıkasılar. Bana sizlere Cobalt'tan devam etmemiz. Ok rayındaki 2018 Cobalt süre geldi. Dikkat edin. Bu koro avtomobil bozordu. 3. bakanıyla metan motorları. Pozisyası bir mi hake? 2 euro. 2 euro. Diske, saket diske, balonları, holatları acayip. Şuna izolatsiya bo'lmagan oynalar knopkada o'rindiqlarga chiqol kiydirilgan nin olim tashalgan korobka mexanika audio sistema bor 66 ming yurgan polni sradni bagajlikda ochirasizmi aka xo'p metan gaz e'tibor beramiz damkrat balon kluch mana Kraskaları kanaka indi buna ki? Kraskası polun sıradını o yili 2018 yürügen olmuş 6000 narkın iç pul. 9800 dolar kilişler nasıl bize? Telefon numarı zaten. 97'lik 280 önü 20. Kimge makul kese markamat alokaya çıkasla. Bana sizlere ki yenge Cobalt avtomaşlarımız Bukhara avtomobil bozordu. Hop. 4 inç pakalinde metan gaz, ABS'li bor, kondisyonerleri bor, avtomaşinamız, motor holatları. Hop, diskeleri, euro diske, balonlarımız, holatları acayip. Şuna izolatsiya, bo'lmagan, oynala knopkada. O'rindiqlarga chiqol kiydirilmagan, nin olim tashalgan. Korobka mexanika audio sistema bor, 96 000 ta yurgan. Bagaj, qayerdan o'chdik buni? Hop. Пол родной. Полностью родной. Метон. Дам крат баллон ключ с запаской чумаган. Янги герметики лары блан. Хуп. Ола дыга ода мазак лада. Зур. Хуп. Ели 2000. 20. Yürügenden işteydi. 90 bin. Kraskası. Kraska yok. Narkın hiç bulak. 10.800 kilişli abi. 4'te 6 ayır balonları bulan bir gelikti.
1800'den tushib beramiz mi aka? Beramiz. Nasib. Telefon nomeringizni ayting. 97 865 kimga ma'qul kelsa, marhamat, aloqaga chiqasizlar. Cobalt.